Assalomu alaykum. To'xtang, assalomu alaykum. To'xtang, to'xtang. To'xtang, to'xtang. To'xtadinglarmi? Zo'rg'a sizni topdik. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Keyimsiz? Sizni qidirib yuruvdik, topdik. Sizga o'g'liz sovg'a yuborganlar. Ha. Qaysi o'g'ildan deb o'ylaysiz? Ha? Qaysi o'g'lim yubordi deb o'ylaysiz? Adashdingiz man. Yo'q, to'g'ri sizsiz. Yo'q. Qaysi o'g'lim deb o'ylaysiz, ayting. Mani bitta o'g'lim bor o'zi. Ana o'sha kishidan-da. Keling. Oyog'ingizni o'lchami nechi? Ha? Oyog'ingizni o'lchami nechi? 40, 40. 40. Ishla. Ichini ochilgani bor. He, bor. Sizga sovg'a. Rahmat, rahmat, katta rahmat. Xursandmisiz? Ha, конечно. Ha. O'g'il nima qiladi, patent olib beradi, xursand Ha. bo'lmayman. O'g'lingiz bizga aytgandilar, shuni keltirib berdi Ya, ekan. katta Yaxshi bilan ekansiz. Mayli, mayli, katta rahmat. Sog' bo'ling. Nasib bo'lsa, buni to'ylarni qilamiz. Hammalaringiz bilan birgalikda kelasizlar. Tinchlik bo'lsin, mayli. Sizlarga ham rahmat. Keyingi omadli inson siz bo'lishingiz mumkin. Yana kimni otasini xursand qilishimizni xohlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring.